Urganch shahrida O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi qoshida Adolat milliy huquqiy axborot markazi hamda viloyat adliya boshqarmasi hamkorligida seminar bo'lib o'tdi. Unda elektron qonun hujjatlari portalidagi o'zgarishlar va yangiliklar tushuntirildi. Portalni yanada mukammallashtirish bo'yicha takliflar tinglandi. Mavzu tafsilotlari bilan muxbirimiz. Bugün kunda mamlakatimizda barcha qonun, qonunosti hujjatlar, qaror va farmonlar, farmoyishlarning barchasi maxsus veb-sayt orqali yoritib borilmoqda. Bu borada yangiliklar, yuridik va jismoniy shaxslarga tizimdan foydalanish uchun yaratilayotgan imkoniyatlar yanada takomillashtirilmoqda. Adolat milliy huquqiy axborot markazi tomonidan respublikaning barcha hududlarida aholining huquqiy ongi va huquqiy madaniyatini oshirish, elektron huquqiy axborot tizimidan jismoniy va yuridik shaxslarning belgilangan tartibda foydalanishlarini ta'minlash maqsadida hududlar kesimida O'zbekiston Respublikasi qonunchilik ma'lumotlari milliy bazasining modernizatsiya qilingan veb-saytidan foydalanish, uning qo'shimcha afzalliklari va qulaylik va imkoniyatlari mavzusida targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. Bugungi seminarni o'tkazishdan ko'zlangan asosiy maqsad fuqarolarga, foydalanuvchilarga shu Lexus huquqiy axborot izlash tizimi haqida ma'lumot berish fuqarolarda, foydalanuvchilarda huquqiy ongi, huquqiy madaniyatini oshirish maqsadida tashkil etildi. Hozirgi kunda Lexus tizimida O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi, O'zbekiston Respublikasi qonunlari, Prezidentimizni qaror, farmon, farmoyishlari, Vazirlar Mahkamasining qarorlari, farmoyishlari, vazirlik idora tashkilotlarida chiqargan buyruq qarorlari, mahalliy davlat hokimiyati organlarining qarorlari, texnik hujjatlar va xalqaro hujjatlar Lexus bazasida o'z aksini topgan. Hozirgi kunda milliy bazani modernizatsiya qilish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirildi. Shu jumladan shu Lexusda izlash tizimi yanada kengaytirildi. Bundan tashqari aqlli izlov tizimi joriy qilindi. Qisqartma so'zlar, sinonim so'zlar kabi izlashda foydalanuvchiga qulaylik yaratildi. Tadbirda mas'ullar tomonidan yangi yaratilayotgan imkoniyat va qulayliklar batafsil tushuntirildi. Yuridik va jismoniy shaxslar, qonunchilik sohasida faoliyat yuritayotgan xodimlarning takliflari tinglandi. Amalga oshirilayotgan bunday tadbirlar aholining huquqiy ongini oshirishga xizmat qiladi.